O'zbekiston yoshlar ittifoqi Xorazm viloyat kengashi tashabbusi bilan viloyat qon quyish markazida bir guruh ko'ngilli yoshlar ishtirokida ezgulik albatta qaytadi aksiyasi tashkil etildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Mazkur aksiya O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan muntazam ravishda o'tkazib kelinadi. Bundan asosiy maqsad yoshlarni har tomonlama yetuk va komil inson sifatida voyaga yetishiga hissa qo'shish. Ularda chin insoniylik va mehr-oqibat kabi tuyg'ularni shakllantirishdan iboratdir. Ezgulik albatta qaytadi. Donorlik qon topshirish aksiyasida yoshlar ittifoqining viloyat kengashi xodimlari, yoshlar yetakchilari, harbiy xizmatchilar, ichki ishlar xodimlari, talabalar jami 200 nafardan ortiq ko'ngilli yosh ishtirok etdi. Ushbu aksiya doirasida ko'ngilli yoshlarni qon quyish markazlariga taklif qilish hamda Respublika gematologiya ilmiy amaliy markazlarining hududiy bo'limlarida davolanayotgan bolalar holidan xabar olish va ularga ijtimoiy ko'mak berish ko'zda tutilgan. Axborot o'rnida donor qon orqali yuqadigan kasalliklardan o'zini saqlashi, har bir muolajalarda tibbiyot xodimlariga o'zini donor ekanligini eslatib, bir marotaba ishlatiladigan yoki sterillangan tibbiy asboblardan foydalanishlarini so'rashlari lozim. Aksiyada ishtirok etayotganlarning aksariyatini harbiy va ichki ishlar xodimlari tashkil etdi. Targ'ibot aksiyasida ichki ishlar organlari xodimlari, patrul post xizmati, tergov xizmati, Urgan shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyati muvofiqlashtirish boshqarmasidan jami 68 nafar ko'ngilli xodimlarimiz o'z xohishi bilan kelib, bemorlar uchun ixtiyoriy ravishda qon topshirdi. Shu aksiyada ishtirok etayotganligimizdan, og'ir ahvolda yotgan bemorlarni sog'lig'ini tiklashda, hayotini saqlashda o'zimizdan ozgina bo'lsa-da hissamizni qo'shib turganligimizdan xursandmiz. Donor bo'lishga ahd qilgan inson mas'uliyatni o'z bo'yniga olib, kechagina u faqat o'z sog'lig'i uchun qayg'urgan bo'lsa, bugun boshqalarning ham salomatligiga mas'ul ekanini his qiladi. Endi uning hayotida ilgari noma'lum bo'lgan ma'no paydo bo'ldi. Ya'ni falokatga uchraganlarga salomatlik ulashish imkoniyati bor unda. Muxtasar qilib aytganda, donorlik har qanday inson qilishi mumkin bo'lgan oddiy, lekin oliy qahramonlikdir. Qon donorligi jamiyat salomatligi uchun berilishi mumkin bo'lgan beg'araz yordam. Bu yaxshilik, ezgulik albatta bir kuni qaytadi.